Hurmatli yurtdoshlar, xudo xohlasa, Sankt Peterburg Samarqand yo'nalishi bo'yicha ham Centrum kompaniyasi, mana, полный joylar so'ragan ukalarimiz uchayaptimi deb. Mana bu yog'i esa registratsiya tugayapti. Sankt Peterburg Samarqand, Toshkent yo'nalishi bo'yicha uchayotgan ukalarimiz, xudo xohlasa, kelaverasizlar. Aviakassa, Aviasur xodimlari xizmatdamiz, qo'ldan kelgancha yordamlar qilishga harakat qilamiz, qo'ldan kelgancha yordam berib, chiroyli qilib o'tkazib xizmatdamiz, adashib qolmanglar. Mana bu Sankt Peterburg Centrum отдельный kompaniya, mana bu Powerlari. Adashib mana bu yoqqa ham turib qoladiganlar bo'ladi. Mana bular esa kutib o'tiribdi. "Ey, oxirida o'taman" deb. Mana nali stress, hamma narsasi ba'da. To'g'risini aytaman, katta o'taver desam, "Oxirida o'taman, oxirida unday bo'ladi, bunday bo'ladi" deydi. Jon joningiz chiqaraveradida. "Tez o'tinglar" deyapman, aka, yopiladi hozir, kuyasizlar biletga. Salafanni olib tashlanglar, tezlashinglar.